Kullasın kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Mendesin kullasın yaratken igem Uzudan uzgege muhtaç kılmasın Ahirge bir günlük ömrün kalsa ham Hayatta hiç kimge künün kalmasın Yaxshilik bilan tugamagan har qanday voqeaning davomi bor. Dada mehmonlar kelishdi. Dada, ovqat ham tayyor bo'lib qoldi. Dada Dada. Dada. Mehmonlar kelishdi. Dada. Dada, beni korkutmayın. Durun dada. Dada! Dada! Durun dada. Kuzis açın dada. Şimdi toptum da yanımda. Taşıp gitmez mi dada? Dada can, durun. Şunca yıl sizi kıynadım dada. Benden ne gördünüz dada? Kuzis açın. Dada can, beni korkutmayın. Ben yalnız taşak gitmeyin dede. Sen yaş göremedi disko dede. Sen de umidim kopta du disko dede. Durun. Dede can. Şimdi beni kim kımaya kıladı? Kim dua kıladı dede? Dede can. Şunca yıl beni küçüm yaşa disko dede. Ben akma. Sizden bir metin haber olmadım. Dede can, kuzi saçın dede. Dede. Adam, ehribanım adam. Beni taşıp gitme. Dede can, kuzi saçın. Dede can, kuzi saçın dede. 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 Dede, uyanın. Beni rahatımı görmediniz ki dede. Sizge bir kız ağaçtan yaramadım ki dede. Nasbımadı ki dede. Gözünüz açın dede. Yolum tosma yalgan dünya Ketip olay Payın tavaf yetiyip olay Tohtu ey halk yetiyip olay Tabut mingen otam minin Hiç topulmaz danam minin Kaç ey dünya tutma kolum Yeter şunca tostuyun gülüm Mekrim gezer, mekrim olum Tabut mingen otam benim Hiç tapılmaz danem benim Dünya dedim kettim uzak Şan abroya koydum tüm
قد ساج نرا یایده قد ساج نرا تابت منگن آتم منی خشت فلمستانم منی Yolum poylab bergen durcan Tavut mingen atam benim Hiç tapılmaz danem benim Aycan güllerini çıralıligini karayın Aynı sizin iki Aman sarık lalelerini yaş görüşümü biledi de ismin Bu mani bola. Ha, erkat oyizda. Erkat oyim. Bechora. Sadoqatga yuboraman deb sizga ham qo'shib opti. Mayli, baraka topsin. Bu sadoqat ham ketdimi? Ha. Ertalab qarindoshlarimni ko'rib kelay deb ketdi. Mayli, bor kelsin. Mayli. Umr uzoq bo'lsin. Ilohim aytgan ish kelsin. Yaxshi o'tqizib oldik tug'ilgan kunlarni ham. Xursand bo'lib qoldi gullarni ko'rib. Qadirxon ishxonasiga Bahrom otasi xat jo'natibdi. Kim? Bahrom otasi. Bizni Bahrom akanimi? Iye, oyjon, qanaqa qilib? Otasi haqida eshitmagandik-ku, yo bilarmidingiz? Men ham bilmasdim. Men ham hayron bo'lib qoldim. Hatto Qodirxon o'zi ham voqeani hayron. Toba. Shuncha yil yurib, bir og'iz indamaganini qarang. Toba. Qayerda yurgan ekan otasi? Qariyalar uyida. Voy. Voy, Bahrom aka otasini qariyalar uyiga topshirganmikan? Vay taba, oyjon. Bu odamdan shunaqa ish hech voy kutmagandim. Nahotki o'zini otasini qariyalar uyiga topshirsa. Yana indamay yurganini qarang, oyjon. Shunga men ham hayron qolyapman-da. Vay. Qanday qilib o'zini otasini mana shu ahvolga tashab qo'ygani hech aqlim yetmaydi-da. Qancha odam otaga zor. Undan ko'ra xizmatini qilib duosini olmaydimi? Hay. Agar otasi bo'lmaganda, Bahrom ham bu dunyoda bo'lmas edi. Demak, Bahrom akani shuncha ko'rgan sinovlari ham bekorga emas ekanda. Biz bu odamni qiynalib qoldi deb rahim qilib o'tiribmiz-a, oyjon. Ha, o'zi aybdor ekan-ku hammasiga. Ota-onasini qadriga yetmagan odam mana shunaqa bo'ladi. Ya'ni ham bechora otasi indamabdi, oyjon. 17 yil kutibdi o'g'lini. Voy, tavba. Shuncha yil ichida biror marta ham bormabdimi? Bormabdi. Qoyil qolmadim shu Bahrom akaga. Uyate. Endi nima qilayotgan ekan? Uyiga olib kelibdimi, nima qilibdi? Ha, kecha kechki payt uyiga olib kelibdi. Bir kun sal moslashmasin. Keyin biz ham borib xabar olib qo'yarmiz. Bechora odam. 17 yil ajon farzandini kutib farzandni dunyoga keltirib, o'zi yemay, ichmay katta qilsa-yu, qariyalar uyiga topshirsa.
Endi birovni ichdagini birov bila olmaydi. U ota ham qanaqa ota bo'lgan bizga qorong'u. Bar birda ojon. Balki o'ziga yarash sababi bordir. Ojon aytishadi-yu. Otang jinni bo'lsa boyla boqin deb. Qariyalar uyiga oborish shartmidi? Endi bu ishlar bizga qorong'u. Tavba tavba. G'alati bo'lib qoldim-i. Mayli ojon, men gullar suvini almashtira qolay. Mayli, boring. Assalomu alaykum. O'tir. Nima gaping bor? O'g'lim chet elga ishlagani ketgandi. Lekin mana bir necha oydan beri undan xabar yo'q. Bu haqda sizga aytgandim. Qo'ng'iroq qilyapman. Qo'ng'iroqlarimga ham javob bermayapti. Keyin menga bitta odam telefon qildi. O'g'limni qayerdaligini, ahvoli qanaqaligini bilarkan. Xabarini topdim. Lekin o'g'limni bu yerga olib kelish uchun juda katta pul so'rayapti. Adashmasam, sen o'g'lingni bolalar uydan asrab olgansan shekilli. Ha, shunaqa, lekin unda nega bunaqa bunchalik kuyib pishyapsan? Otaxon, baribir mehrim tushgan farzandim. Sog' omon qaytib kelsa bo'ldi. Iltimos, yordam bering. Nima ish bo'lsa qilaman. Kerak bo'lsa, butun umr xizmatingizni qilaman. Faqat farzandim sog' omon qaytib kelsa. Sen hech o'ylab ko'rganmisan, nima uchun mana shunaqa voqealar bo'lyapti? Yo'q. Hammasiga o'zing aybdorsan. Agar yaxshi ayol bo'lganingda, boshingga musibat tushganini boshqa hech kim bilmasdi. Pul bering, iltimos. Men senga bir chaqayam pul bermayman. Sizda farzandingiz yo'qmi? Bor. Lekin bu yerdan chiqib ket. Nahot shunchalik bemehrsiz. Ko'zimga ko'rinma. Nigora opa. Xo'p. Bilolni sog'indim. Davron akam yana olib kelaman dedilar. Bugun olib kelsa kerak. Telefon qilib ko'raymi? Mayli. Xabar olingchi. Agar keladigan bo'lsa, ozgina o'zimga qarab olardim. Bu ahvolda ko'rmasin. Unda men sizga o'zim hozir qarab qo'yaman. Tayyorgarlik qilamiz, xo'p? Rahmat. Chiroyli qilib qo'yaman Bilol kelguncha. Qani keling-chi. Feruz, yordam ber. Ko'chalarda o'lib ketdiman.
Kina ya. Kuzum siz. Kelganingizdan beri faqat shu yerda o'tiribsiz. Ovqat ham yemadingiz. Qornim to'q. Azgina yeb olsangiz bo'lardi, sovib qoldi. Yoki sog'diyoniga aytaymiz, to'rsinmi? Qornim to'q, Usmon. Qornim to'q. Xo'p. O'zi nima tur bo'ldimi? Yoki biror bir yomon gap eshitdingizmi? Norakenay maqollar yaxshi ekanmi? Yaxshi. Yaxshi. Ama keyin o'ylayapman. Kinaya? Nima qilasiz? Yana o'sha odamni o'ylab? Aman bu tuzuqroq muammoni o'ylayapsizmi deb o'ylanma. Amakini ko'chada ko'rib qoldim. Yomg'irda, sovuqda, usti boshini ko'rsang bir ahvol. Achinmasangiz shu odamga. Ko'rdingiz-ku, sizni nima qilib tashlab ketdi Kinaya? Mani ya farzandimni o'ldirmoqchi bo'ldi. Nima qilishimiz kerak yana shu odamga? Bizga achinmadi-yu. Qancha yaxshilik qildik. To'g'ri. Lekin amakini bu ahvolda ko'rib juda yuragim og'ridi. Unga juda ham qattiq achinyapman. Achinmang kene, achinmang. U achinadigan inson emas. Arzimaydi siz achinishingizga. Kene. Sizni tashlab ketdi. Shahrizodadan voz kechdi o'zini qizidan. Oilasidan tondi. Men kumayli qo'yavering. Sizni qadringizni bilmadi-yu. Nima? Hozir ko'chada yurib aqli kirgan deb o'ylaysizmi? Bu birinchisi emas-ku, kene. Necha marta imkon berdingiz? Nima? O'zingiz charchamadingizmi? Usmon. Sendan bir narsa so'rayman. Xo'p. Sog'diyonani. Bor kamchiliklari bilan. Yaxshi ko'rasanmi? Ha, yaxshi ko'raman. Mani xotinim axir. Ko'rdi. Alisherga ham meni turmush o'rtog'im. Necha yil bir yostiqqa bosh qo'ydik. Farzandimiz bor o'rtada. Ahvolim og'ir paytida yonimdan ketmadi. Nima xohlasam, aytganimni qildi, ko'nglimga qaradi. Nahotki shuncha qilgan yaxshiliklari uchun bu yomonliklarni kechira olmasam. Mayli. Yomon odamdir. Ko'p ayb ishlar qilgandir. Lekin u ko'z ochib ko'rganim Usmon. Men u odamni yaxshi ko'raman. Ko'chada uni bu ahvolda qolishiga vijdonim yo'l qo'ymaydi. Agar imkoniyatim yo'q bo'lganda ham boshqa gap edi. To'g'risi, aslo amakini bu ahvolga tushishiga men aybdorman. Kinaya, qanaqasiga siz aybdor bo'lasiz? Amakim o'zlari aybdorlar. Nechta odam ishonchni oqlamadilar. Kirgan joylardan narsa o'g'irlab chiqib ketaveradilar. O'z amakimga bu ham kam. Bundan ham battarog'i bo'lishi mumkin edi. Eh, Usmon, Usmon. Sen qarichingga qarab o'lchaysan-da. Men u odamni yo'lga solishim kerak edi. Hamma undan yuz o'girsa ham, men yuz o'girmaganim yaxshi edi. O'rtada nikohimiz bor. Farzandimiz bor. Qolaversa men. Men yaxshi ko'raman. Amakini juda ham yaxshi ko'raman.
Hamma kamchiliklariga qaramasdan, xatolariga qaramasdan boricha qabul qilaman. Bilmadim, kinoya. Lekin yaxshi chiqmayapsiz. Nigora opa. Ha. Ko'rinishim yaxshimi? Ha, yaxshi. O'g'lim bu ahvolda ko'rmasin deyapman. Oyisini oldiga keldik. Keldim. O'g'lim, voy jonim meni. Keling. Voy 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 voy. Meni sog'indimi bolam? Meni o'g'lim sog'indimi? A? Meni o'g'lim sog'inib ketdimi? Ekanmi? Nima bo'pti keneyimligi? Amakim bilan ko'rishibdilar. Qayerda? Ko'chada. Yaxshi-ku? Nima qilib yurgan ekanlar? Tilanchilik qilib yurgan ekanlar. Men sizdan jiddiy so'rayapman. Aman ham jiddiy aytyapman. Asabimga tegmagin. Tilanchilik qilib yurmagan bo'lsalar kerak. Sizdan so'ra bo'lmaydi. Ahvollar og'ir ekan. Ust boshiga ham qarab bo'lmaydi dedilar kene. Shuncha ishdan kelgan kene meni yerlarga rahmlar kelyapti. Uyga olib kelamiz dedilarmi? Qayerga olib keladilar? Men ruxsat bermayman baribir. O'zi shu odam ketgandan keyin endi tinch yashayapmiz. İshonamdagi pullarimga chop ketib qoldi ishlagan. Usmon aka, anaqa oyjonni ham to'g'ri tushuning. Balkim ularni ham gaplariga quloq solish kerakdir. Nima bo'lsa ham turmush o'rtoqlari. Yaxshimi, yomonmi, shuncha yil birga yashashgan. Hech kim qabul qilmasa ham, oyjon, qabul qilishlari kerak-ku baribir. Bo'ldi-qa. Sen ham shular yonib olmagan. Manam, masalan sizga nimadir bo'lib qolsa, yuragim og'riydi. O'sha yuragingga yalmog'iz og'rimasin. Ama ona kadar mesma. Odamlar alda pul namayan mı, uğurlap gitmeyen mi? Ozi, ona kışkı bir yürgenden korkulup geçişler gerekiydi. Ona kadar mı? Aycan iştisele hafı buladılar. Bıptı, hop. Hazır. Somsa pishadi. Shu
پیچکن اشلت شورگن وگن ایندن بیر خرکن سامسق لسنه باشقا قدم خیلی گیلی نما قبطه شورین چی قدیو سامسه مسته وقیگن پیچکه ده اوندن کوره پیچکه ده مسته وقیم ایده خواب یخش اشلت چی بلو بسنم آیجان ها ماشنن تهرلب قوییم بخرم اکین ددلن کورب گلمز ما یوک نیگه بخرم آتاس او تپ قابتو قلم دن وای وای آخرت لر آباد بوسن وای بیچر اغلن نبیره لرن کورشکه ایلخاق بولو بیاد کنه کن شوپایت گچه بهرام یه کیپ تیو اولر نکورب تیو جان ازلبت وای تابا خدا رحمت قسم قیم بابت ده بهرام اکیم وجدان عذاب ده قابت ده های جان قیم بولده قیم بولده شو بهرام گه قیم بولده شون چه یل آتسنو کورمده ایند تابدم دیسه بیچره بهرام راحت نکورم اندیگن ده نصب کم ابت دا استغفرالله مایل من بارب اشتر کن اترب دره اینده بارب مایل مایل بگم وقتی بوشم سمه خواه شنا قباب قلده خواه جده یخشه خوش نمه قلمز بلمادم حقات نرمز بلکی یوک قرنم توک اونده مزه قلب ایلی نمز مایله خوش قیرگی برامز نمه دوکان ایلنمز بو ایرکیلن دوکانیو ایالن کم از سیزگی آلمز کتیش یورین کلن کن کزلرم گا باقب مایوس sağındım deysen kuktan mercan sanar yıldız sağındım deysen gözlerimge bakıp mayıs sağındım deysen kuktan mercan sanar yıldız sağındım deysen sıfırın bilen sıkırlar kahrin bilen kahırlar ya ayıtı bir işkten yar yar olan sağındım deysen külüp türüp küydürüp türüp ملکه منگه اون حق در انگلی آق میده ارگم مگه من راست اوجر سزه بو اوجر لگیز بلن هیچ نرسه گرش آمیسیز سنگ گرشتم او خاله گرشمه دیست گرشتم گرشتم یورارسیز خاضر
Boshqa ishlarni o'ylamayman. Bu nima avrad emas. Nimadir yordam kerak bo'lsa, bemalol aytaver. Yoningdaman do'stim. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, Davron? Assalomu alaykum. Yaxshimiz. Tinchlikmi aka? Bu yerda nima qilyapsiz? Tinchlik. Ochig'ini aytsam, bir ish bilan keldim. Endi bilsam, hozir mavrutmas ekan. Bu haqida keng gaplashamiz. Mushkuling oson bo'lsin, Davron. Nimadir xizmat bo'lsa, bemalol tortinmasdan ayt. Har holda otangni hurmati bor. Nima ish bilan kelganini qiziqib ko'raymi? Shart emas. Davron. Ertaga Bahrom aka bilan qiladigan ishlarimiz bor. Lekin bu narsa kerak bo'lsa, telefon qilsan, darrov yetib kelaman. Bilib ishingni qur. Yo'l bo'lsin. Ko'chaga. Ko'chada nima bor? Sizga nima? Sizdan ruxsat so'rab chiqishim kerakmi? Umuman aralashmayishimga. Menga ovozingni ko'tarmasdan gapir. Meni ishim bo'ladi. Kerak bo'lsa, mendan ruxsat so'raysan. Hech qachon ruxsat so'ramayman. Siz kimsiz o'zi? Bu uyda hech kimsiz. Men seni tarbiya qiladigan ona o'rnidagi onaman. Siz meni onam emassiz. Onam bo'la olmaysiz ham. Onamga umuman tildek qizmay, tushunarlimi gapim? Hech narsada haqqingiz yo'q, shuni bilib oling. Haqqim bor. Hamma narsada haqqim bor. Kerak bo'lsa, mana shu uy joylarda ham. Agar mana shu yerdan tashqariga chiqadigan bo'lsang, qaytib kirmaysan bu uyga. Ishon, meni qo'limdan keladi. Ana endi o'zing bilasan, nima qilish. Dodam kelsin, siz bilan o'zlar gaplashadilar. Juda haddingizdan oshibsiz. Otam, labi, tinchlikmi? Ertaga Qodirxon otxonasiga borasan. Bo'pti, mayli. Nima qilishing kerak aytaman senga. Siz nima desiz shu? Xolasiz, hozir boraman. Ertaga dedim. Mayli, otam. Shu yerda tur. Matluba bilan birga borasan. Matluba. Agar meni aytgan ishlarimni qilsang, Ali so'ragan pulingni beraman. Rahmat otaxon, boringizga shukr. Rahmat sizga. Ruxsat sizlarga. Xo'p. Marhamat. Jon, otam, iltimos, shu bilan bormay. O'zim boray, ayol kishi bilan bormay. Shu bilan borasan. Iltimos, ayol kishi bo'lsa, otlarni qayerdan tushunadi? Menga ishonmayapsizmi? Nima mendan yashiradigan biror siring bormi? Yo'q. Endi ayol kishi deyman-da. Xotiningdan qo'rqasanmi? Yo'q, otam, nega qo'rqaman? Nega
dovdirab turibsan. Kerak bo'lsa boshqa odamni ham qo'shib beraman. Kimligini aytaymi? Yo'q. Bo'pti, boraman. Mayli. Bor, maydalashma. Mayli. Xo'p. Ha? Nima meni bormasligimni xohlayapsiz? Xola, siz qo'lingizni tiqib ko'ring. Istimayapti, oppoq turibdi. Yo'g'e, ishlamayaptimi? Ishlamayapti. A bu duxovkani ishlatishdan oldin to'kki tiqadi birinchi qizimni oyiga o'rgatmaganlarmi sen? Oyijon. Mendan rozi bo'l. Bizni kuzatishyapti. Undan ko'ra meni mehmondek kutib oling. Mendasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mendasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. O'zi bekorga aytishmas ekan. Sichqonni o'lgisi kelsa, mushuk bilan o'ynashadi deb. Hammas joyda, hammas joyida bo'lsa, bilib-bilib ishini qil. Kuning qolmasin. Sen kim eding deya bo'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Noradan biror xabar bormi? Bilmayman. Men o'zim bergani himmat bo'ladi. Voyoki bermasa hikmat bo'ladi. Menda sen bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz men uchun asmi yo'qmi? Koshonamizga xush kelibsan. Oyligini qachon olar ekansan? Oyi, o'zi. Endi 2 hafta bo'lgan bo'lsa ishga kirganimga olaman bir oy bo'lsa. Dunyo asli sinov, so'qmoqlari ko'p. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib torsang-da azob, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Biz ishimizga aralashmay, xo'pmi? Bu bizning oilamizning ishi. O'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.